Gazoblok, пеноблок ishlab chiqaraman deganlar, mana hozir bu yerda gazoblok uchtasi birda komplekt, keyin katta gazoblok komplektimiz 1,5 ming dollarlik, shu komplektlar mana chiqib ketyapti. Bu yerda gazoblok, пеноблок uskunalar ishlab chiqariladi. Mana gazoblok uskunamizni 1,5 ming dollarlik komplekti. Bu yerda gazoblogi uchtasi birda komplektimiz, mana mini gazobloklar deyiladi. Любой assortimentlardan, xudo xohlasa, bor. Bunaqa avtomat резка lik, полный avtomat liniyalari, hammasidan bor. Bunaqa termopanel uskunalar, termopanel ishlab chiqaraman deganlar uchun termopanel uskunalarimiz ham bor. Termo travertin desa, bunaqa tabiiy toshdan qilingan termo travertin ishlab chiqarish uskunalarimizni ham O'zbekiston bo'ylab qilib berayotganmiz. Bu yerda пеноблок uskunalarni har xil assortimentga komplektlar, yevro deysizmi, turbalik, hamma assortimentlardan, xudo xohlasa, bor. 300 dollardan manaqa tomsuvoq apparatlarimiz ham, xudo xohlasa, bor. Bu yerda mana zaxiralarimiz bor. Колодец deysizmi, gazoblogi, bunaqa avtomat liniyalar deysizmi, hamma turlaridan bor. Kimga shunaqa uskunalar kerak bo'lsa, ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar.